Bugun O'zbekiston ilgari surayotgan tashabbus va g'oyalar xalqaro hamjamiyat, mintaqa davlatlari tomonidan ham yuksak e'tirof etilmoqda. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Qirg'iziston Respublikasida yil odami deya e'lon qilindi. Mukofot tashkilotchilarining ma'lum qilishlaricha O'zbekiston rahbari o'zbek-qirg'iz munosabatlarini sifat jihatdan yangi bosqichga ko'tarish, shuningdek, Markaziy Osiyoda do'stlik tinchlik, yaxshi qo'shnichilik, mintaqa mamlakatlari o'rtasida amaliy va qardoshlik muhitini yaratish bo'yicha olib borilayotgan siyosati tufayli mana shunday e'tirofga munosib deb topilgan. Respublika rahbariyati topshirig'iga binoan maxsus mukofot va diplomni qabul qilish uchun O'zbekiston tashqi ishlar vazirining birinchi o'rinbosari Bishkek shahriga tashrif buyurdi. Marosimda Alatu AMDari harakati rahbari o'z nutqida o'zbek-qirg'iz munosabatlari sifat jihatdan yangi yuqori bosqichga ko'tarilgani, shuningdek, prezident Shavkat Mirziyoyev tomonidan Markaziy Osiyo mamlakatlarining do'stlik, tinchlik, yaxshi qo'shnichilik, konstruktiv va qardosh munosabatlarini o'rnatish siyosatini alohida ta'kidladi. Alatu AMDari harakatining ushbu mukofoti aslida butun Qirg'iziston xalqining e'tirofi ifodasidir. Shuningdek, etnik qirg'izlar zich yashaydigan Jizzax viloyatidagi Manas qishlog'ining juda qisqa muddatda yangilanishini Qirg'izistonda katta minnatdorchilik bilan qarshi olindi, dedi harakat rahbari. Uning ta'kidlashicha, prezident Shavkat Mirziyoyevning ochiq siyosati tufayli ikki mamlakat o'rtasidagi chegara masalasi qisqa vaqt ichida deyarli hal qilindi. O'z navbatida Tashqi ishlar vazirligining vakili O'zbekiston prezidenti nomidan Alatu AMDari harakatiga va u orqali qardosh Qirg'iziston xalqiga O'zbekiston rahbarining o'zaro manfaatli o'zbek-qirg'iz hamkorligini mustahkamlashdagi xizmatlari e'tirof etilgani uchun samimiy minnatdorligi va chuqur hurmatini yetkazdi. Tadbir doirasida Qirg'izistonning ekspert siyosatshunoslari uchun tashkil etilgan brifingda O'zbekiston prezidentining Oliy Majlisga yo'llagan murojaatnomasi hamda undagi ustuvor maqsadlar alohida ta'kidlandi. Qirg'iziston tashqi aloqalar va xavfsizlik kengashi ijrochi direktori Almaz Tajibay O'zbekiston rahbarining tashabbuslari amalda ekanini qayd etdi. Uning fikriga ko'ra, O'zbekiston Markaziy Osiyoda integratsiya jarayonlarini rivojlantirishda lokomotiv vazifasini bajaryapti va tashqi kuchlarning aralashuvisiz barcha qo'shni davlatlarni birlashtirishga qodir.